Bayyina surasi Mekkada nozil bo'lgan. Jami 8 oyat. Nihoyatda shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudilar va Nasoralardan kafir bo'lganlar va mushriklar o'zlariga ro'shan dalil kelganga qadar kufridan ayrilg'uchi bo'lmadi. U ro'shan dalil pok sahifalarni tilovat qilib turadigan Alloh tarafidan kelgan payg'ambardir. U sahifalar to'g'ri ahkomlarni o'z ichiga olgan. Kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasoralar faqat o'zlariga ro'shan dalil kelgandan keyinla ixtilof qilishdi. Ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq dinga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga buyurildi. Namozni ado qilishga, zakotni berishga buyurildi. Ana shular, ya'ni ibodat, ixlos namoz, zakotlar to'g'ridindir. Ahli kitobdan va mushriklardan kafir bo'lganlar haqiqatan do'zaxga kirdi. Do'zaxda mangu qoladi. Ana shular maxluqotlarning yomonidir. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ana shular maxluqotlarning yaxshisidir. Ularga Parvardigorning dargohida beriladigan mukofot ularning turar joyi bo'lgan, ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardirki, ular jannatlarda mangu qoladi. Allah ulardan rozi bo'ladi. Ularmi Allohdan mamnun bo'ladi. Buningga Parvardigordan qo'rqqan odam erishidi.